Yur qani. To'g'riga qarab yur qani. Bir нормально. Yana bir marta. Давай. Ha. Yur. To'g'ri yur, erkak o'xshab yur. Mana, qara. Mana. Mana, ana shunday yur qani, to'g'ri. Нормально yur, mana. Yur qani. Mana, нормально yursa bo'lar ekan, mana. Erkak o'xshading. Ya, ada, manga серьёзный bo'lish yarashmaydi. Ha, ushla. Nima bu, ada? Eshak nimasi? Nimasi? Oyog'i. Ko'rmisan, лопатка-ku. Birinchi marta ko'ryapsan. Hozir ana shu bilan yer og'darasan. Kim bu? Ibi, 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 ibi. Nogoh ko'ribon ko'chada sharifi haramon. Zo'r narsa ekan, a, папочка? Haqiqatdan ham, bacham, yomon narsa ekanda. Bunda faqat yer og'darsa bo'ladimi yo boshqa ish qilsa ham? Ha? Ha, buni aytyapsanmi? Qo'y uni joyiga, kimdir keldi. Maqsading nima? O'g'lingiz salonimizda.